Bu tomoshabinlar, mana Kaliforniya qilichvalchilarini Farg'ona viloyati Qumtepa tumaniga, Qo'shtepa ekan edilar-a? Qumtepa adashib bordim. Qo'shtepa tumaniga olib keldik. Mana chuvalchilarning holatini ko'ringlar. Mana. Ismingiz kim edi? Bilolmadim-a sizga ismingiz-a? Mana, bilolda. Kamoldan aka, keyin chuvalchilarni ko'rib qo'ying. Ko'rdim. Mana aka. Go'sht holatda deymiz-ku. Mana go'sht holatda olib keldik mana. Mana bular u haqiqiy baraka. Baraka manbayi mana. Xudo xolasi bular hisob beraman. Necha yoshsiz Bilolnimbek? 15 yosh. Agar men 15 yoshimda shu ishni boshlaganimda, Kamoldan aka, hozir boshqacha bo'lardi hammasi. Uni sinab ko'raylik. Xudo xolasi. Shuncha emas, shogirdlar qilib beryapti sizga. Gap yo'q. Mana, oldim. O'zimni qilib ko'ring. Bismillah. Endi sizning nimangizda bu endilar? Biznesingizda bu, to'g'rimi? Siz qarayapsizmi endi? Bilolchilarga. Nechta o'g'il? Nechta? Ikkita o'g'il. Maladets, maladets. Gap yo'q. Endi bo'lsa xolamiz, a? Qani? Ikki mashina? Yo'q, yo'q, shu to'g'ri yetadi. Barakali bo'lsin-a. Barakali bo'lsin-a. Oldinbek. Bo'l, qayd bersin. Mana, olib oling. Kamoldan aka, mana chuvalchilarni ko'ring aka. Ko'rdim. Mana shu chuvalchilar aka, mana shu go'yni yeb, ko'payveradi, ko'payveradi. Xudo xolasa, mana uzumlaringizga ham nima qilsiz bo'ladi. Jitki bo'yog'imiz chiqyapti-ku hozir. Bo'yog'imiz o'zida. Mana shuna qilib chiqarsangiz ham zo'r bo'ladi. Hozir kelganlar aksariyat qarang, yosh chuvalchilar ekan. Bular katta chuvalchinga qaraganda tezroq ishlaydi. Tez-tez. Kattalari ham bor aka mana. İnkübatör deyman aka, yuzini ko'rdingizmi? Shuna deganmi? To'xtamaydi. Bular to'xtamay ishlaydi bular. Tez, nihoyat tez. Mana ko'ramiz. Mana Kamoldan aka, go'yni holati namligi mana shunaqa bo'lishi kerak. Doimiy. Ha, buni ushlab ko'ring endi. Qo'lingiz bilan nam turishi kerak. Mana sizlarga deb mana qurib qo'ygan-a. Endi suv beramiz bunga. Ha? Keyin shunaqa qilib ishlaveradi chuvachilar. Bugün vakti var mı bana? Hı? Sıra okuma dedi. Sıra okuma. Gerçi. Ama videoyu görüyoruz. Ne oldu karayın? Ne oldu ki? Zor upa geldi. Bu çuvalçın şuna kadar ki, mesela bir kıvalı çuvalçıyla boşluyken bulsam, haliyen tüketörgenimiz yok bu çuvalçın satı. O da bugün yok. O da bugün yok. Mekir bilseyiz, bereke de bu. Qancha chuvalchim borib etdi. Oho. Bittasi nechta chuvalchim bor ichida deydi-da. To'kib beraman. Sizani berasiz. Sanaqish qiyin aka buni. Shu bo'lsa yana bo'ladi. Suv bor aka? Bor. O'zlar taqib ketaveradi endi. Kamoldan aka? Ha, o'zlar cho'yib ketdi. Ha, taqib ketaveradi. O'rab ko'ray. Ha, o'rab ko'ray. Keyin safar o'sha nimaga Ahmad berasizlar aytgan go'ngimga? Xo'p, turpog'iga. Hozir buni go'ng qasalmasadi yo. Endi bu hozir almashmaydi aka. Ha, bu tashlanadi. Ha, tashlab. Tashlab, 5 santimetrdan go'ng berib turiladi. Ha. Hozir boshlanishi 1.5 oygacha go'ng berilmaydi. Yetadimi shu bir? Ha. Riyamoyda o'z tuxumlar qo'yib o'rgandan keyin oziqni talab qiladi. Shu vaqtda 5 cm'dan o'sha men aytgan go'ngni berasiz aka, yaxshi go'ngni. Berib ko'paytirib, ko'paytiriladi. Va qay inkubator bo'ladi bu joy. Inkubator bo'lgandan keyin misol 100 ta yashik qo'yasiz metga. Endi chiqmaysizlar aka ustiga oxirgi marta chiqishlaymiz. Keyin o'sha 100 ta yashik go'ng solib turib, chuvachilar maqsadsiz ochqaydi-ku, yashikka chiqib oladi. Keyin ko'chirib ketadi. Ko'payib ketaveradi. Har bitta yashik 1 kvadrat joy deganda. 100 ta yashik bo'lsa 100 kvadrat joy, bilgan 1 sotka yetadi degani. O'zi 1 kvadrat chuvalchisang, 4 5 bo'lib 10 barobar ko'paygandan keyin 10 kvadrat bo'ladi-da. 10 kvadratga 100 kvadrat joy kerak bo'ladi. Bu degani 3 ta gazirli 3 ta go'ng degani. Kamida. O'shanda yoyadigan bo'lsangiz, o'shaga chuvalchisang yetadi. Endi hali yutgan aytdim-ku, faqat birinchi ko'paytirishga maqsad. Bosh. Sotishga emas. Mana buni chirganlarini berib. Endi hammadan olib qo'ying mana. Shuncha uzun bor ekan. Babali 40 deydimi, nima deydi aka? 40. 40 bo'lib qoladi. Ular berish kerak.
Mana qozonni berish kerak. Ha, qozon. Sirinda. Men oltarda o'zimda tashavvur. Gruppadoshim bordi. O'zini joy qilib berganman. Yo'q, rasa. Oltarda nima ko'p, hali yana qat uringlar olib chiqarkan tashqariga, qotarkanmi? Mana qadarni beramiz. Chuvajani ko'rsangiz, bu boshqacha. Endi hammasini zo'r yegandan keyin, ha, zo'r yegandan keyin. Kecha bir oldim-bey, qo'yib olaylik. Hurmatli tomoshabinlar, chuvachilar zo'r joyga keldi, xudo xolasa. Mana tepada uzumlar, salqin. Bilaldimbek, chuvon olsam asaga. Endi nimaga kameraga qarab aytib qo'ying, telefon raqamingizni. Nechiligini? 91-664-0098. Qayerdagi bu? Kamoldan. Bemor telefon qo'yarsa, mana shu Qumtepada. Boltaqo'l. Ha, Boltaqo'l qishlog'i. Bemor kelib o'rgan ketishlar mumkin. Mana bu yerda hammada uzum bor aka. Hammada. Hammada sharoit zo'rda. Agar chuvachini boqishga sharoit bo'lmasa, men tanlardim. Salqinda tayyor. Tagi yer bo'sh turibdi. Sizlar tepadan pul qilasizlar, endi pastdan pul qilasizlar, xudo xolasa. Men kamoldim, men. Bularni ham lozim deb, ko'rinishi. E'tiboringizga rahmat, sog' bo'lasizlar.